Assalamu alaikum, mening qadirdonlarim, aziz liderlar, hamkorlar. Mana bugun men Antaliyaning o'rta yer dengizi qirg'oqlarida mazza qilib kompaniyamiz berayotgan imkoniyatlardan foydalanib turar ekanman. Hayotimda eng zo'r qabul qilgan qarorlarimdan biri aynan mana shu Beverly Club'da ekanimda bu kompaniyaga kirishimda ekanligini shu yerga kelib yana bir bor angladim. Sizlarni ham mana shunday ajoyib imkoniyatdan foydalanishingizni shunaqangi so'lim maskanlarda dunyoning eng go'zal go'shalarida sayohatni amalga oshirishingizni tilab qolaman. Bilasizmi? Arzimagan mehnatimiz evaziga berilayotgan bu e'tirofni qabul qilmaslikning o'zi bir katta xatodir. Shunday ekan azizlar, haliyam bo'lsa kech emas. Bundan keyingi sayohatni qayerga ekanligini eshitib, terimizga sig'maydigan darajada xursandmiz. Maldivda buni siz ham amalga oshirishingiz, bu sayohatni qo'lga kiritib, butun liderlar bilan, kollektiv bilan mazza qilib dam olishingiz mumkin. Sizlarga omad tilayman.